65 qism. Qur'on yodlash fazilati. Alloh taolo aytadi: U Qur'on ilm ato etilgan zotlar qalblarida yod bo'luvchi aniq ravshan oyatlardir. Bizning oyatlarimizni faqat zolimlargina inkor etadi. Ankabut surasi 49. oyat. Imom Nasafiyga ko'ra, oyatlarning mo'jizaviligi, qalblarda jo bo'lish xislati faqat Qur'onga xos. Avvalgi samoviy kitoblar mo'jiza bo'lmagan, yod olinmagan, faqat sahifalarga qarab o'qilgan. Boshqa bir oyatda shunday deyilgan: Biz Qur'onni zikr eslatma olish uchun oson qilib qo'ydik. Bas. Biron eslatma, ibrat oluvchi bormi? Qamar surasi 17. oyat. Parvardigori olam bu oyatda Qur'ondan o'zi uchun pand nasihat oladigan bormi deb mo'minlar musulmonlarga xitob qilmoqda. Odamlar o'qib, yodlab, ibrat olishlari uchun Alloh Qur'onni oson tushuniladigan, qiyinchiliksiz talaffuz etiladigan qilib qo'ygan. Bu Allohning rahmati. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu shunday degan: Alloh Qur'onni odamlar tiliga oson qilib qo'ymaganida Qur'on o'qishga hech kimning tili kelishmasdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: Sizlarning yaxshilaringiz Qur'on o'qib, uni odamlarga o'rgatganlardir. Qur'onni ko'taruvchi uchun bir mustajob duo bor. Agar duo qilsa, unga ijobat etiladi. Rivoyat qilinishicha, bir kishi Nabiy sallallohu alayhi va sallam oldilariga kelib dedi: Yo Rasululloh, men falonchining ulushini sotib olib shuncha foyda ko'rdim. Senga bundan ham ko'proq foyda keltiradigan narsani o'rgataymi? Dedilar Rasululloh. Shunaqasi ham bo'ladimi? Bir nechta oyatni o'rgangan kishi undan ko'proq foyda oladi. Haligi kishi borib 10 oyatni o'rgandi. Keyin Nabiy sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelib, buning xabarini yetkazdi. Inson halol yo'l bilan foyda orttirishining aybi yo'q. Biroq Qur'on o'qish uchun olinadigan ajr savoblar o'tkinchi mol dunyodan yaxshiroq. Chunki uning savobi boqiy qoladi. Moddiy boyliklar esa kuni kelib qo'ldan ketadi. Boqiy qoluvchi solih amallar insonga umid bag'ishlaydi. Tirikligida qilgan yaxshi ishlari insonga qiyomatda asqotadi. Ali ibn Abu Tolib roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda: Kim Qur'on o'qisa, yodlasa, Qur'on halol deganini halol, harom deganini harom deb bilsa, Alloh o'sha bandani jannatga kiritadi. Unga oila a'zolaridan do'zaxga tushishi vojib bo'lgan 10 kishini shafoat qilish imkonini beradi, deyilgan. Hadis mazmuniga ko'ra, kimda-kim Qur'onni to'liq yod olib, halolni halol, haromni harom deb e'tiqod qilsa, Alloh uni jannatga kiritadi. Bundan tashqari, do'zaxga tushgan oila a'zolaridan 10 kishini shafoat qilish imkonini beradi. Jannatga kirish oson emas. Jannatning bahosi juda baland. Unga erishish uchun Allohga to'at ibodat qilish, sinovlarni mardonavor yengib o'tish kerak. Jannat kalitini qo'lga kiritib, yana o'zgalarni shafoat qilish bu juda ulug' martaba. Bu maqom hammaga ham nasib etavermaydi. Qur'on haqlarini ado etgan qorilarga beriladi. Ziyovuddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.